nmenman men tuqqanman he tuqqan mo'sann tashab ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ushbu videoning tafsilotlari qanaqa er xotin ajrashishga qaror qilganida bolalarga buni qanday tushuntirish kerak ularning kim bilan qolishi qay tartibda hal qilinishi lozim barchasi haqida batafsil dasturimiz davomida barcha barchaga xayrli oqshom assalomu alaykum xush kelibsiz hamma yaxshi niyat bilan mustaqil hayotga qadam qo'yadi oila quradi lekin hayot yo'llari bir tekis emas va turli xil vaziyatlar bo'ladi va gohida boshi berk ko'chaga kirib qolganida ikki yosh yoki ancha yil hayotiy tajribaga oilaviy tajribaga ega bo'lgan er xotin ajrashishga qaror qiladi bu holatda asosiy jabr ko'ruvchi bollar afsuski bu farzandlar er o'z yo'lini topib ketadi xotin o'z yo'lini topib ketadi sarson bolalar tasavvur qiling kichkinagina bola judayam katta jarohatni va uni ongi hali qabul qilmaydigan darajadagi voqelikni guvohi bo'lib qolyaptida asorat kattalashib boraveradi o'smirlik davrida keyin turli xil xulq atvor buzilishi tarbiyani qiyinlashishi yoki ruhiy o'zgarishlar agressiv xulq atvorlar bilan namoyon bo'ladi sal katta bo'lib oyoqqa turgandan keyin yo otaga yo onaga qarshi ishlashni boshlaydi bu judayam dahshat mana shu narsani tushunib yetishlari kerak ko'pincha aytamiz farzandingizni Aldı da oruşmayın. bola shu narsani ko'rmasin deymiz bolalar bola, o'sha gaplarni qulog'i bilan eshityapti man xafa deb olib kelyapti nega xafasan desam dadamni boshqa xotini bor ekan qachon bilding san buni bildi, man deydi eshitib qoldim deydi yoki bizni tashlab ketmoqchi ekan deydi ota onalar o'ylaydiki bolam eshitmayapti tushunmaydi anglamaydi his qilmaydi kechirib qo'yadi ota onalar sal bir kitob varaqlab bilimini oshirishiga to'g'ri kelyapti haqiqatdan ham ko'p hollarda biz farzandlarimiz hali kichik aql yetmaydi deb o'ylaymiz aslida esa unaqa emas aslida <laughs> bu noto'g'ri qorni to'q igni but bo'lgan bilan ish bitmaydi bitmaydi albatta chunki har bir bola mana yaxshi oilada katta bo'lishini xohlaydi ota onasini oldida erkalanib yurishini xohlaydi ota onani maktabga tez tez kelib ulardan xabar olishini xohlaydi lekin bu o'zgacha bir faxr bo'ladi albatta ayniqsa o'rtoqlarni oldida o'sha ota onani maylisga kelishi ota onani kelib olib ketishi olib kelishi bola uchun bu katta bir jarayon hozir bizga shunaqa arizalar tushyapti eri xotin bilan ajrashyapti ayol keladi manga erim bolalarini ko'rsatmayapti hmm. yoki ota keladi manga xotinim bolalarini ko'rsatmayapti hozir bir nechta shunaqa bizaga ariza tushdi sud qarori bilan bolani onasiga tarbiyaga onasiga ko'rsatildi lekin bola otasidan ketmoqchi hmm. emas qolaman deyapti bir nechta shunaqa video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi samarqandda bo'lgan voqea internet foydalanuvchilarini befarq qoldirmadi va keling e'tiborimizni monitorga qaratsak ikkinchisi menyam kirmassionasi menman men men tuqqanman e suqqan bo'lsangun tashlab ketdingizku ushbu video lavhada ona sobiq turmush o'rtog'ining uyga kelib farzandlarni olib ketishga harakat qilayotgani aks etgan bolalar esa onasi bilan ketishga qarshilik ko'rsatishgan mana shu voqeada ham er va xotin o'rtasida ziddiyat yuzaga kelgan va buning sabablari haqida eshitsak o'zim chetda ishlab kelardim menga telefon bo'ldi bir oqshomda yetib keldim kelsam shu voqea bo'lgan ekan bundan telefon chiqqanda ikkinchi telefon kechhurun ukam do'kondan kelganda o'rtog'i damas olda ekan degan o'shanga degan tabriklab qo'ygan ekanmi deganda keyin telefon samsung o'zida yonida bo'lganu kichkina telefon bilan gaplashib turgan bo'lganda ikkinchi telefonni bergan adashib ketganda у bergan bu telefon kimniki degan u srazу qo'liga yashirib ushlagan bering menga degan bermagan keyin onamni chaqirgan kim bilan gaplashting degan bitta og'aynisini aytgan shu bilan gaplashyapman onam сразу telefon qilgan yetib kelgan u bu yetib kelguncha bu oshxonaga kirib oshxonada katta pichoq olib o'ziga urayapti msh qilib menga hech nima kerak emas yashamayman bo'ldi deganda urmoqchi bo'lyapti tortayapti, onamni o'z sахаri bor qo'lini kesilib ketgan mana dedan tilinib ketgan ekan dadasini chaqirgan shunaqa shunaqa degan meni qizim unaqa qizim yo'q seni oq qildi bunaqa qizimni deb o'sha payt chiqib ketgan men oqshom shu kuni oqshom uchdim ertalab keldim toshkentga kelib tushib uch yarimda uyga kirib keldim agar faqat gaplashib yurgan bo'lsang dedim faqat gap bo'lganda shunday ko'zingni oldini sindiraman birga yashaymiz dedim bitta sharti bilanki men bor bolalari uchun yashamaysen onasi yurasan lekin bitta shart yo'q men yashamayman o'zim chiqib ketaman dedim. qaynonam va qaynonam menga tuhmat qilib xo'jayinimni chetdan chaqirtirib o'zimni dadamga berib yuborishgan shuning uchun bolalarimdan ayro tartibda yashayotgandim onamni dadamni qaramog'ida ukam bor mana shu uyda shu xonadonda nima uchun turmush nima sabab bo'lgan bilmadim endi taqdir judayam yaxshi yashardik juda yam yaxshi hamma hech kim haligacha ishonmaydi biz shunaqa yashayotganimizni bizning mana shunday ayra ayra yashab ketadi deb hech kim o'ylamasdi judayam yaxshi yashardi xo'jayinim <coughs> um, bilan siz xiyonat qilganmisiz yo'q bu menga qilingan tuhmat bu uch karra to'rt karra sud jarayonlari bo'lgan ana shu sud jarayonlarida ham ana shu haqida gapirilgan gapirilgan bunga hech qanday dalil isbot faqat tuhmat bilan quruq gap bilan bo'lmaydiku uch oyda bilasizmi tinimsiz gaplashilganda rossiya Rasi, rossiyaga ketgan qochib ketgan Balki bunga o'g'anlari ham yordam bergan bo'lishi mumkin chunki срocно ketib qoldi bu. agar men agar shuda qolganda men balkim bu yerda hazir o'tirmagan bo'lishim ham mumkin edi Bu bola shu yera bo'lganda men uni soq qo'ymadim nimaga desa men 13 yillik umrimni Sabablar turlicha bo'lishi mumkin lekin nima bo'lgan taqdirda ham er xotin o'zaro hal qilish kerak to'ppa to'g'ri oilada har xil holat bo'lishi mumkin lekin shunaqa darajada shu muammoni ayniqsa shu sirlarni Sırlar. balki oshunaqa ochiqqina bolalarni oldida aytish kerak emas chunki hozir voyaga yetmagan bolalar uni miyasida baribir qoladi bu narsa onasiga kelajakda o'zini oilasiga kelajakda o'zini qizlariga yoki ularni atroflarida qizlariga shunaqa munosabat bo'ladi chunki xayolida qoladi mana o'sha bolani nima uchun alohida himoya qilish kerak deydi nima uchun bu bo'yicha o'sha xalqaro hujjatlar qabul qilingan yoki bola huquqlari to'g'risida deklaratsiyalar qabul nima uchun chunki bola jamiyatning eng zaif a'zosi eng zaif a'zosi va shu bilan bir qatorda ertangi kun egasi ertangi kun egasi agar to'g'ri tarbiyalab to'g'ri hayotga qo'yib bermaydigan bo'lsak demak u o'zini hayotini ham barbod qilishi mumkin o'zgalar hayotini ham barbod qilishi mumkin keyinchalik endi nima bo'lgan taqdirda ham bola uchun otasi ham onasi ham ideal bo'lishi kerak yaxshi bo'lishi kerak ya'ni aytmoqchi bo'lganligim eri uchun ayoli yomon ayoli uchun eri yomon lekin farzand uchun otasi ham onasi ham yaxshi bo'lish kerak farzand uchun ota ham ona ham muhim ota ona uchun farzand muhim emas bo'lib qoladigan joylari bo'ladi-da, mundoq chekkaga surib qo'yadi ikkalasi bolani oldida janjalini qiladi endi boshqa tomoni bor 3-chi, 4-chi shaxslar tomonidan bolaga uqtiriladi mana seni onang mana bunaa mana seni dadang bunaqa umuman kerak emas chunki mana buni olib bitta yerga ursangiz bu chil parchin bo'ladi insonni ruhiyati ham yani xuddi shunaqa ayniqsa bolalar ruhiyati ko'pincha ota onalar talashadi bolani bola ular uchun ham qurol ham vosita aliment uchun talashadi uy uchun talashadi yana bir umuman bolani ko'nglidagi jarohat ketmaydiku eng yomoni mana shuda man bitta oilani bilaman to'la to'kis hamma narsasi bor haligi qizlari bor xafaqon yuradida keyin so'radim nimaga bo'ladi desam bir kuni kirganda kichkina qizchasi aytadi bizaga adam yangi oyo olib kelarkan nimaga desa u o'g'il tug'mabmish kichkina bolajonni ko'nglida hadik bor ma bizaga deydi adam yangi oyi olib keladi buni onasi aytgan ha shu ha, eshitgan haligi aytgandagi uydagi mojarodan shunday fikr ham bor endi katta bo'lganda hammasini unutib yuboradi hozir kichikligi uchun bilib bilmay gapirish mumkin mana hozir aytib o'tganingizdek yangi oy olib kelar ekan bu yetganda hammasini unutadi qo'yadi yo'q bu qaytar dunyo bu narsani hech qachon esidan chiqarmaydi ayniqsa nisbatan xotirada qoladi qoladialbatta keyin eng yomon narsa shu oilalar buzilishida er xotinlarni kelishmovchiligida bola alamzada bo'lib qoladi bu ta'lim maskanlarida juda bilinadi mana yaqin kunlarda juda chiroyli oila edi shu hozir aytganlaridek boshqa ona topdilar ada oilani bir o'g'il bir qiz bilan tashlab ketganlar ko'rgani kelyattilar ota qizni navbatchiga aytibdi shunaqa mani qizim mani ishim bor edi chaqirib beringlar degan endi navbatchi bilmasdan chaqirib bergan shunda otasini zinadan ko'rib yugurib chiqib ketibdi qiz juda tarbiyali og'ir bosiqqina qiz o'zi qiz <tcause> shunaqangi yig'layotganmish nimaga yig'layapsan desa mani chaqirmanglar otam kelganda mani onamni tashlab ketdilar mani ukamni tashlab ketdilar bizani tashlab ketdilar keyin shu e, bilan bo'ldi bo'ldi deb uni o'ziga keltirishgan suv berishgan boshqa qilishgan ona ertasiga kelib mana bo'layotgan narsa ajralish bo'lishi mumkin lekin u bola uchun bezyon bo'lishi kerak bitta narsa yoshlar oilani qurmoqchidan oldin ko'p nima deydi yoshlar oila kodeks o'qimaydi chunki oila kodeksida bu asosiy asoslar bor oila huquq va majburiyatlar majburiyatlar o'z o'rtasidan bolalarga nisbatan o'sha yerda huquqlar ham nima deydi majburiyatlar bor mas'uliyat degan narsa bor agarda ota ona bilan ajrashgan bo'lsa ularniki bir xil majburiyatlari bor ya'ni bolaga to'g'ri tushuntirish kerak agar birga yashamaydigan bo'lsa unga to'g'ri tushuntirish kerak va istalgan paytida yoki o'sha agar ayrim cheklovlar bo'lsa o'sha belgilangan muddatda erkin ko'rishga imkoniyat ko'rishg chunki bolani ham oilada yashash huquqi bor ham boshqa qarindoshlar yaqin qarindoshlar bilan munosabatda doimiy munosabatda bo'lishi mumkin ham uni huquqi bor bizda bolani huquqi asosan oilada buzilyapti buni mana ijtimoiy tarmoqlarda bo'ladigan voqea hodisalardan ham ko'rib turishimiz mumkin bu yerda uni bolani to'qligi ta'minlab qo'yilganligi bu boshqa masala lekin bolani eng muhim huquqlari bor bu uni hayoti bu uni sog'ligi bu uni oilaga bo'lgan huquqi va bu uni qarindoshlariga bo'lgan misol huquqini ta'limi tarbiyasidan tashqari oilaga bo'lgan huquqi deganingizda bu ota onasi ajrashgan taqdirda ham u otasini yoki onasini yoki ya yaqin qarindoshini buvisi amakisi xolasi bilan u yaqin munosabatlarni o'rnatishga haqli uni to'sib qo'yishga uni huquqlarini poymol qilishga bu yerda hech kimni haqqi yo'q bola huquqlari to'g'risida konvensiyaga qaraydigan bo'lsak ham yoki bizni o'zbekiston respublikasini bola huquqlarini kafolatlari to'g'risida qonunga qaraydigan bo'lsak ham bolaga mensimasdan qarash bolani kamsitish bolani haqoratlash bolaga jismonan tazjiq o'tkazish yoki bolaga ruhan bosim o'tkazish mumkin emas qadriyatlarimizda ham bu ko'rsatilgan yurtimizda yosh avlodning har tomonlama sog'lom va barkamol inson bo'lib voyaga yetishini ta'minlashga katta e'tibor qaratilib kelinmoqda o'tgan yili o'zbekiston prezidenti qarori bilan bola huquqlari erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish tizimini yanada takomillashtirish ushbu sohadagi xalqaro majburiyatlar bajarilishining ta'sirchan mexanizmini yaratish maqsadida bola huquqlari bo'yicha vakil lavozimi joriy etildi shu kunga qadar bola huquqlari bo'yicha vakil 6 ta viloyatda jami 53 ta monitoring o'tkazdi ma'lumotlar tahlil qilinib davlat organlari va tashkilotlar rahbarlariga 3 ta taqdimnoma hamda 47 ta so'rov yuborildi o'zbekiston respublikasining 12 ta qonuni loyihasiga takliflar berildi shuningdek yosh <muchos> farzandi bor ota onalarning murojaatlari asosida sud tomonidan uyni buzish va majburiy ko'chirish to'g'risidagi chiqarilgan sud qarorlarining bekor qilinishiga erishildi bugun biz shunaqa murojaat qildik oliy sudga chunki voyaga yetmagan qizga yo to'qqiz yoshli uni onasiga olib berish kerak lekin u bormayapti adasi buvilari bizga murojaat qilyapti qizim ruhiy tomonda asabiylashyapti shuning uchun maktabga bormayman deyapti chunki bola asabiylashyapti nima kerak bor shunaqa holatga bolani olib kelish jaryohasiga olib kelishni ko'plab murojaat shunday murojaatlar bizni tashvishga soladi asosan shu ajralgan oilalarda mana shu masalani maktablarda bolalar tarbiyalanadigan muassasalarda sodir bo'lishi biza tash shgasolyapti borib misol uni o'qib turgan u tarbiya olib turgan yoki maktabgacha ta'lim muassasasiga ba borib bolani ko'rmoqchi bo'lishi bolani olmoqchi bo'lishi bar u yerda o'sha majburiy ijro byurosini xodimlari borishi bu bolani endi umuman ruhiyatini parcha parcha qilib tashladi bunaqa qilmaslik kerak qilingan e'tiborimizni monitorga qaratsak xo'jayinim judayam ko'p cheklovlar qo'ydi bolalarni olmaslik haqida bolalarni talab qilmasligim haqida lekin men mana shu barcha cheklovlarga qaramasdan o'zimning bolalarimni olish uchun o'zim sudga murojaat qilib harakat qilganman va sud orqali mana shu bolalarimni olganman bungacha mening bir yarim yil vaqtim ketgan ko'rdim videoda lekin o'g'ligiz siz bian yashagisi kelmayotgandek ko'rsatyaptida gapso'zlar yo'q ular mana bu u yerda ko'pchilikku muhit shunday chunki men ularni ko'rsatmagan bizga bu bir yil juda katta muhlatda bolalar uchun umuman ko'rsatilmagan Sen onang onang selarni tashlab ketgan ana shu ongi zaharlanavergan ana shunaqa deb aytavergan a men o'zim alohida o'tirib suhbatlashganimda men tashlab ketmaganman men ular jo'natib yuborishgan mana dadamga berib yuborishgan ana shuning uchun yo'q men sizlarga harakat qilaman birga yashaymiz deganimda ayajonim kelib ko'rib turing bizlarni tashlab ketmang deb katta o'g'limning o'zi shunaqa deb aytgan faqat u tashlab chiqib ketolmaydi menimcha dadasini hech qaysi apmaganman onang yomon deb bolalarim menda paytda ham biron marta bir yig'lab bir nima qilmagan internetga bu nimani qo'yishini men qo'yganman maqsadim bolalarimni qaytarib olaman nima bo'lsa ham deydi bolalarim baribir meni deydiku ona mehri kim ham mendek bolalarimga qarardi kim ham onasidek qarardi o'zini onasidek bolalarga o'ylab ko'ring kim ularni maktabga olib borib olib keladi men xo'jayinimning -e bolalarim bilan uchrashishiga gaplashishiga o'g'limni ham umuman qarshi emasman kelib ketib bemalol gaplashib biron joylarga olib borib olib kelib ketishiga ruxsat chunki ularning dadasi men ularning cheklanmayman lekin menga hech qanday yordami kerak emas o'zim xudo bersin menga o'zim oyog'im qo'lim sog'mi ishlab boqaman xudoga shukur kerak qanaqa pulingiz bor hozir qayerda boqyapsiz ua men samfrot zavodida ishlayman yakshanba kunlari uydaman yakshanba kunlari bemalol bolalarim bilan shug'ullanaman xohlagan joylariga olib boraman olib kelaman sud jarayonida sud qaror e, ajrim chiqarganda bolani onaga tarbiya berishga shunaqa qaror ajrim chiqarib berdi to'g'rimi agarda ota onalari o'rtasida kelishmovchilik bo'lsa tarbiya bolani tarbiya ustida u homiylik vasiylik organi ham yordam berishi kerak agarda homiylik vasilylik organlar <laughs> alohida <laughs> otasi bilan gaplashgan bo'lsa <laughs> ham onasi bilan gaplashgan bo'lsa ham bolalar bilan gaplashgan bo'lsa shunaqa holatga olib kelishmasdi biz oldindan bolani kimni tarbiyasiga olib berish jarayonida o'ylashimiz kerak psixolog borish kerak kerak bo'lsa nevropatologlar borishi kerak vasiylik homiylik organlari o'sha ta'lim bergan muassasani rahbarlari o'qitib turgan o'qituvchisi bilmaydimi bolam san kim bilan qolmoqchisan hmm. otang bilanmi onang bilanmi va o'sha samarqandda bo'lgan voqeada hech qachon bolani fikri eshitilmagan eng yomon tomoni shu yerda o'sha bola huquqlari to'g'risidag konvensiyada ham yoki biz aytgan yuqoridagi qonunlarimizda sud jarayonida yoki boshqa jarayonda uni taqdiriga bo'lgan fikrlari bildirilayotgan bo'lsa va u o'zini qarashlarini shu jarayonga bera olsa uni fikri tenglanishi kerak necha yoshdan <laughs> o'zi inobatga olinadi bizni qonunimizda de ham konvensiyada ham misol buni e, mana shu yoshdan deyilmagan u o'zini qarashlarini bayon qila olsa tenglanishi kerak faqatgina bizda bir masala bor o'sha e, sud jarayonida mana ajrimlarda bolani fikrini o'n un yoshdan inobatga olish masalasi turibdi lekin u o'zini taqdiriga biz bu masalani mana bilan bamaslahat va boshqa o'sha oliy sud boshqa shunga daxldor idoralar bilan ham bir muhokama qilib ko'ryapmiz buni o'sha qonunga va konvensiya talablariga to'g'rilab qo'yilishi kerak demak u o'zini taqdiriga befarq bo'lmay fikr bildiryaptimi uni aqli joyida hushi joyida ruhiyati joyida demak u bolani tenglash kerak yaqinda bizada shunaqa kurslar ham tashkil etilyapti alohida sud vakillari bilan prokuratura vakili ichki ishlar vakillari bilan homiylik vasillik organlari bilan ohida bizar ayniqsa bu masalalarga e'tibor qilishigizni so'rab qo'yardik yaqinda bitta shunaqa amaliyotni gapirib berdi bir sudya tinglovchimiz sud protsesi ketyapti besh yoshli qizcha endi kirgizmanglar desam ajrim masalasi mayli kirib o'tirsin dedim jarayonni ichida ha deb qo'lini ko'taryapti deydi man aytdim nima demoqchi ekan bu deb protsessni tugatish arafasida deydi qizim gapiring sizga ruxsat desa siz manga ruxsat bering mana shu dadamni oxirgi marta borib oyoqlarini quchoqlab bitta peshonamdan o'pib qo'ysalar dedi man deydi bunaqa narsani kutmogdim buni hech kim o'rgatmagan u qizchaga deydi u o'zida shu narsa bor deydi keyin albatta ruxsat beraman dedimda ruxsat beruandim dadasini kelib oyog'ini quchoqladida siz agar bizdan ketsangiz ham man sizni yaxshi ko'raman dada degandi shundoq yerdan ko'tardida peshonasidan o'pib mundoq bag'riga bosdida man ajrashadigan oilam yo'q <laughs> man oilam bilasizmi man u sudga gapirib berganda mani ko'zimdan yosh chiqib ketdi demak bu yerda o'sha mahorat yana o'sha psixologik mahorat talab qilinyapti o'sha oila o'sha joyda yarashib chiqib ketdi deydi o'zi aslida agar istasa deylik ham onasinikida ham otasinikida yashashi mumkin birkid mumkin ajrimlar bo'lgan paytda er xotin o'zaro kelish olsa bolani yashash joyi haqida sud qarori kerak emas bu yerda o'zi o'ziusil oldin bu narsani kelish olmasa sud unga ajrim chiqarib beradi ona fikr bildiryapti man boshqa emasman u bu agar o'zaro er xotin kelishganda edi ana bolalarni navbat navbatdir balki boshqadir olib tarbiyalab o'shu oldingi tarbiyasini davom ettirsa bo'lardi maktabiga olib borsin to'g'rimi kiyintirsin qornin toxlasin shug'ullansin u bilan lekin negadir mana ko'rdik o'sha bolalarni qarshiligiga qaramasdan olib ketildi baribir ham bolalarni borib tegishli tashkilotni xodimlari bir suhbat o'tkazib bolada hozirgi holatida ham ruhiy bosim yo'qmi yoki jismoniy tazdiqlar yo'qmi bir buni bari suhbatlashib ko'rilishi kerak oydinlik kiritilishi kerak masala shu o'rinda keling bugun e'tiborimiz markazida bo'lgan ushbu oila farzandlarining gaplariga quloq tutsak ikki dunyo bir kechirmayman tushunmayman bilganimni qilsin ukam sog'ni ukamni qaytarib bersin singlim bersin menga ii xohlaysani ayam bilan dadam birga yashashini nimaga yig'layapsan sen daisoandim de. agar meni qo'limda bo'lganda birinchi navbatda ikkalasini ota onani yarashtirish kerak farzandlarda gunoh emas ayb farzandlarda emasda yashash kerakda farzandlar butun umr hozir yuzi yerga qarab o'tayapti-da, qizchani ko'rib odam barbir ko'ngli bo'shaydida men bunoqa hayot bu bilan umuman olmayman. chunki bunda kinch bunda ikkinchi yurak bor men harakat qilib ko'rganman kelgan paytim yo'q dedim, men hammasini o'zim ochib ko'rdimi masalan endi men uni kechira olmayman bolalarimning hammasi men uchun birda yaxshi ko'raman hech qachon men ulardan voz kechmayman kelajakda katta farzandim ham men bilan birga yashaydi va keladi va men bunga ishonaman sudnin qaroridan norozi bo'lgan joyim bolalardan so'rash kerak bir marta bo'lsa ham fikrini bilish kerak kichkinami kattami xo'jayinim hech qachon yomon demayman yomon deb aytmayman xo'jayinimni mayib yo'q bolalarigizni ham yaxshi ko'radimi bolalarim juda ham dadasini yaxshi ko'radi juda juda ham yaxshi ko'radi men ham hech qachon dadang yomon yo bironta nimalarni yomon deb aytmayman chunki qoni oqadi ularning bordi keldi qiladi yashaydi men ularni hech qachon ayro tartibda yashatmayman Yo'q, ketasiz yo'qhl men xohlamayman bolalarning o'zi to'liq oila bo'lishini xohlaydi hamma belajak endi baribir jigar ularga ham oson ularga ham oson emas chunki ularni o'rtasida ham mehr bor o'shaa birinchi videoda biza ko'rganimizda ayniqsa bolalarni singllarimni tegmang tegmang deganda ular uni ham himoya qilyaptiyu shuning uchun ota ona bolalarga nisbatan hurmat ko'rsatish kerak ularni ham sog'ligiga ham ruhiy holatiga hurmat bilan ko'rish kerak asrash kerak bolalarni nima bo'lsa ham baribir bola ota onasiga talpinadi horasada bolalar qolib ketyapti bu yerda birinchi navbatda bolalarga psixologik yordam kerak hozir bular mana unisi ham bunisi ham uchalasi ham yig'lab turibdida bu yig'i o'z o'zidan kelmaydi uni ichida juda katta iztirob kechyaptida ham bular o'tish davrini o'ziga xos bo'lgan inqirozini o'tyapti endi ota ham o'ylab ertaga bolalarim kelajagi uchun degan bir fikrlab ko'rish kerak kekini yoki g'ururini yoki boshqa haligi bir biriga nisbatan xafagarchiligini bir chekkaga surib qo'ysinda bolalarni tarbiyasi bilan kerak bo'lsa shug'ullansin jiddiy shug'ullansin bu yerda unisi manikiga keladi bunisi manikiga keladi ikkalasi bir biriga dushman bular nafaqat dushman bular hozir bolalarni ham bir biriga dushman qilib qo'yadi o'zi anglamagan <laughs> holda baxtiyor bu yerda katta yoshi katta ikkalasini ham va o'sha yoshini his qilishlari kerak biz ota degan maqomga mavqega egamiz man ota bo'lib nima qildim man ona bo'lib qayerda xato qildim keyin o'sha xatolarimni to'g'irlashimiz kerak degan bir do'stona bo'lishi edi mayli birga yashamasa yani ham bir biriga nisbatan munosabati insoniylik nuqtai nazaridan do'stona bo'lishi kerak er xotinning ajrashishi bu eng so'nggi chora <coughs> va hozir mana shu dasturimiz davomida suhbatimiz davomida shunga yana bir bor amin bo'lyapmanki agar shunday qaror qabul qiladigan bo'lsa yetti marta o'n marta emas juda ko'p marotaba o'ylab keyingina bir <laughs> qarorga <laughs> kelish kerak to'ppa to'g'ri agar imkon bo'lsa oilani asrab qolish asrab qolishd endi bu bu yoqqa qarasa yo'q otasi bo'lmaydi yoki bu yoqqa qarasa onasi bo'lmaydi ular bus butun bo'lishni xohlaydida ular bilan birga o'tirib suhbatlashishni xohlashadi birga o'tirib ovqatlanishni xohlashadi ayrim paytda sirlashishni xohlashadi yoki qachondir ona koyiganda ota yonini oladi ota koyiganda ona yonini oladi shu narsa baribir oilada bolaga yetishmaydi hamma narsa oiladan boshlanadi albatta oiladagi agar muhit yaxshi bo'ladigan bo'lsa o'sha oilada voyaga yetadigan farzandlarning kelajagi ham porloq bo'ladi kelgusi hayotiga ham ishonch bilan aniq dadil qadam tashlay oladi sharqni o'zini qadriyatlari bor albatta oila tutumi bor oilada urf odatlar bor oilani tizimi bor biz bu qadriyatdan chiqib ketolmaymiz nima bo'lgan taqdirda ham o'sha yettita qo'shni aralashadimi oiladagi eng katta odamlar aralashadimi oilani tiklash masalasini har doim aytganmiz bolalar hamma joyda sarson bo'lishi kerak emas shuning uchun mana shunday holatlarni agar ozgina o'sha psixologik isitmasi deymizku paydo bo'lganda darrov yechimini topish kerak oiladagi muammoni yechim bo'lmaydiganni o'zi yo'q hammasi yechiladi agar to'g'ri yondashuv qilinsa va unutmang biz sharqmiz sharqona oila bu ota ona bobo buvilar va və yaqin qarindoshlar bilan baxtli yashaydigan muhit hukmron bo'lishi kerak har doim bolalarimizning yuzida faqatgina tabassum bo'lsin bugungi mazmunli suhbatingiz uchun rahmat oqshomingiz xayrli bo'lsin malika ravshanova bolaligini nega ko'z yosh bilan eslaydi dadajonim qo'shig'ini 5 oy oh, ayta olmadim. yig'lab nozima voshidovaning hayotida kim yozgan xatlar o'zgarish yasagan shaharda domlada turamiz qanaqa baqiramiz qo'shnilar bilib qoladi psixolog aziza toshxo'jayeva nafratdan xalos bo'lish uchun qanday amaliy tavsiyalar beradi bu xatni saqlab bo'lmaydi darrov yoqib yuboring jinoyatchini yozuvga qarab topish mumkinmi xatlarga qarab o'sha shaxsni aytib beramiz barcha javoblar bizning dasturimizda